Malviye Tinç, güllük yaşayan küçük bir devlet. Donorlik, güzellik ve küçünü ifadalı uçuk üçte bile güzük avlatlardan avlatlar geçen miras sıfatı da ötüp geledir. Kral ailesinin otababaları, eğer de bile güzüklerinin üççelesi bir kolge takıl güdük olsa, sahibiga tasavvur kılıp olmadigen ilahi küç bağışlaydı diye ojo. Ye hui bei huan qaltirishgan. Shu bilan birga tavqi la'nat oladi. Yeah, Caleb has been improving every day. Yeah. Caleb borgan sari yaxshi o'zlashtiryapti. Orqaga. Caleb, oyoqda mahkam tur. Oh. Zoti olinglari. Qilichingiz bilan mana bunday to'sishingiz kerak. O'zingizni o'ng tomondan himoya qilishni o'rganishingiz lozim. Brotherlar, tayyor musiz? Tayyormiz. Tayyormiz. Unda nimani kutyapmiz? Hujumga. Ustoz, qarang. Nima bo'lyapti? Malviyaga hujum qilishyapti. Nima? Nima bo'ldi? Zot oliylari tashrif buyurdi. Bugun kimning tug'ilgan kuni? Ha? Meniki. Rostammi? Qara. Bularning bari sen uchun. Dadacho,
yani bunu sizsiz ya. Menge bunu keregi yok. Kani birçi. Kolini bir. Hoş kay. Hani indi yanayım çıraylı buldu. Doğru mu? Nima o'zi bu? Yechib tashla. Bo'lmayapti. Qo'lim og'riyapti. Hamma yog'im og'rib ketyapti. Ol buni. Ularni sintir. Bilak yuzuklar malikaning qo'liga chirmashib oldi. Qo'lini qirqa bo'lish kerak. Bu qanday tavqil la'nat bo'ldi? Bu film aslmedia.net saytidan yuklab olindi. aslmedia.net tasx video portal. Ustad Joe, qaytdingizmi? Ketganingizga 2 yil bo'ldi. Sen hala. Ve nihayet kayıt geldim. Kele kalıyor. Koşke onasını ölmeden aldın kelgeniydi. O ağır hastalıktan vefat etti. Lüer bu seni atayın. Lüer. Bu seni atayın mı? Otang uyda. Oyimga boraman. Janob oliylari, qayerda eding? Bilak uzuklarning kelib chiqish tarixini bilish maqsadida ilohlarga murojaat qildim. Natija qanday bo'ldi? Bu uch bilak uzuk uzoq o'tmishdan, noyob xazinalardan biri ekan. Alohida bo'lganlarda yaxshilikni, birgalikda esa yomonlikni olib kelar ekan. Bu uch bilak uzuk zamirida uch savol yashiringan. Topishmoq javobida esa haqiqat yotadi. Ularni qanday qilib yechamiz? Malika 15 yoshga to'lganida kuyovlikka nomzodlardan biri undan xalos qiladi. Ammo kimdir savolga javob topolmay yutqazib qo'ysa, hayoti xavf ostida qoladi. Ya'ni har bir nomzod hayotini garovga qo'yadi. Balog'at yoshigacha kutamizmi? Nega buncha uzoq? Yana bir narsa. Haqiqatni aytishim lozim. Gapir. Blaguzuklar malikaning qonini so'ra boshlaydi. Ulg'aygan sari yuragi muz kabi sovuqlashib boradi. 18 yoshgacha tavqi la'nat qalbini egallab oladi. Oxir oqibat malika tusatib bo'lmaydigan darajada aqldan ozadi. Bunga safsata to'qishga qanday hadding sig'di? Seni o'ldiraman. Shunday qilishim mumkinmi? Zot oliylari, vaqt bo'ldi. Nimaga? Malika Turandotning tug'ilgan kuni sharofati bilan bayram mushagini otish vaqti keldi. Qayerdan kelding?
Oyun bilen deden kayırdı. Ular kana. Esli olmayım an. İsmi ne ma? Onun ismi Kok Kos. Nima korma yapsam mı? Kozlar Kok Kok akır. Kor yapsam mı? Kok Kok. Osmonga qarang. Rang barang, juda chiroyli. Oxirgi porixida. Shoshmay tur. Senga porixlarni qayerda yashirishlarini ko'rsataman. Bu yerdan bo'lmaydi. Tepadagi g'ordan ichkariga kiramiz. Katta odam kelganga o'xshaydi. U bu yerning eng katta ustasi. Olov gullarni yaratish usuli hukmron oilasining siri bo'lib qolish kerak. Qo'riqchilar doim u bilan birga. Hatto yuvinish xonasida ham. Kimnidir bu yerda ko'rib qolsa, ko'zlarini o'yib olishadi. Mo'jizan o'zginasi. Kim? Bu yerda kim bor? Ularni tuting. Ani shoshma. Hoziroq to'xta. To'xta dedim. Bu yoqqa tezroq. Qimirlama. Tezroq, tezroq ortida. Doktor! Kımırlama dedim. Yolunu tosayım. Rahmat ustaz. Hay! Bu tamonga. Bola qolinglar. Qo'ldan chiqarmanglar. Yuqorida qor bor ekan. Qayerga olib borar ekan? Bu bilan kim ishi bor?
Zot oliyalari, general Boyan keldi. Nega? Buyuk xon yolg'iz qolishingizni istamayapti. Shu bois qilichbozlik bilan shug'ullanish uchun meni oldingizga jo'natdi. Kerak yo'q. Bu xonning buyrug'i. Birinchi bo'lib siz hujum qiling. Qiliching qani? Uni menga keragi bo'larmikan? Ertaga yangisini olib beraman. Bu o'rindan qolgan yagona yodgorlik edi. Harakatlaringiz odatdagidan tezroq, ammo qilichbozlik bo'yicha biroz sustroqsiz. Hujum biroz tartibsiz. Zarba yetarlicha kuchli emas. Holat beqaror. Oho, buncha go'zal. Sizga faqatgina qilichbozlikdan dars bergan emas, odobni o'rgatish uchun ham bu yerga keldim. Buni qo'yvor. Erkak kishi ojizaga kuch ishlatadimi? Uyat emasmi? Bu harakatlar menga tanish. Ustozing kim? Ishing bo'lmasin. Bo'lganda qandoq? Jo'mi? Ikkimizni bir ustoz o'qitgan. Tani ko'raylik-chi, shogirdi qanchalik mahoratli ekan. Bu yerga qanday kirishdi? Ha? Jinoyatchilarni qo'lga olib, qatl qiling. Qanday hadinga sig'di? Ular menga tegishli. Kechiring zoti oliyalar. Senga ustozlik qilishga munosib emasman. Men bora qolay. Sen endi men bilan birga shug'ullanasan. Menchi? Men nima qilaman? Bu meni qiziqtirmaydi. Bu yerga men siz kela olmaydi. O'zingiz kelishib oling. Hoy, Kokus, senga nima bo'ldi? Malika Turandot deganlar shu ekanda. Keliniga bunaqaligini endi tushundim. Muz yurak, menga u yoqmadi. Thank you.
Ruxsatingiz bilan yordam bersam. Kelmaysan deb o'ylagandim. Men ham shunday deb o'ylagandim. Unda nega kelding? Sizni yana ko'rgim keldi. Bu yerga qanday kirding? U tomonda g'or bor ekan. Yon eshikdan o'tdim. Bu yerga kirish uchun faqat qo'riqchilarga ruxsat berilgan. Xohlasangiz, qo'riqchingiz bo'lishim mumkin. Ko'z. Ko'zlarim ko'k rangda. Ko'k nimani anglatadi? Shunday gul bor. U ham ko'k. Bu ta ko'z deyiladi. Kech bo'ldi. Qaytishim kerak. Sen ham keta qol. Meni ko'rishni istasang, yodingda bo'lsin. To'lin oy chiqqan kechada kelma. Shoshmang. Mushak yasashni bilasan. O'rganyapman. Hali unchalik o'xshamayapti. Bir kun kelib, dunyodagi eng zo'r usta bo'laman. Menga ko'rinayotgan narsalar shunchaki miltirayotgan olovlar yig'ilsa. Shundan ham ranglarni ajrata olmaysizmi? Harakatlaringiz juda tez. Qilich o'ynatishingiz ham o'zgacha, hammasi ularni deb. Ajoyibsiz. Tez orada sizni ustoz deb chaqiraman. Hozirdanoq aytishim mumkin. Kokos, nima bo'ldi? Go'yo bir zum yo'qishimni yo'qotgandek bo'ldim. Alla nimalar ko'zimga ko'rindi. Bu bilak uzuklar katta qudratga ega. Ammo men ularni yomon ko'raman. Nega? Ular meni tavqilanatib. Bosh ruhoni. Vaqt bo'ldimi? Biroz kutib turaylikchi. So'ngra bilib olamiz. Thank you.
Nega? Qo'limdan kelgancha borimni berdim. Menga yengilmaslikni va'da qilganding. Nega u vujudimga singmayapti? Hali vaqti emas. Qo'mondan sabr qilish kerak. Vaqti emasmi? O'zingga ma'lum. Shu davr mobaynida qirol sherdan yuvosh qo'yga aylanib qoldi. Saltanat taqdiri nima bo'ladi? Imperiya shak-shubhasiz sizning qo'lingizga o'tadi, qo'mondan. Malika Turandot xonning yagona merosxo'ri. Agar malikaga uylansangiz, imperiya albatta sizniki bo'ladi. U holda seni menga nima keraging bor? Tangi va'da berganlaringni hali birontasi amalga oshmadi. Xabarchilarim yangilik bilan qaytib kelishdi. Malviya hukmdorlari o'ziga xos xususiyatga ega bo'lishgan. Ularning yuragi o'ng tomonda joylashgan ekan. Ustozga bir paytlar u bilan birga o'qigan qo'mondon haqida gapirganimizda negadir haydab soldi. Otamning aytishicha qo'mondon yovuz va xavfli odam ekan. Endi saroyga borishimiz taqiqlab qo'yildi. Sen esa hamon boryapsan. Juda ehtiyotkor bo'lyapman. Ustoz, men ketyapman. Bu shifo. Tushlik qilmaysiz. Vaqtim yo'q. Ha, kuz bayramiga qaramay-a? Xavotir olma. Tezda qaytaman. Hoy, sen. Ehtiyot bo'l. Senga oy to'lgan kechada kelmagin deb aytgandim-ku. Malika Turandot. Sizga nima bo'ldi? Kim sizni bunday bog'lab qo'ydi? Nega bu yerda bir o'zingizsiz? Ishlarimga aralashma, bor ket. Ketmayman. Sizga bunday munosabatda bo'lishga qanday jur'at etishdi? Bu nima ahvol? Joningiz og'riyaptimi? O'zim bog'lab qo'yishlarini istadim. Nega? Meni bu ahvolda ko'rishingni istamadim. Turandot, ko'zlaring. Malika, axir bu menman-ku. Senga nima bo'lyapti? Endi bu yerga kelma. Daf bo'l. Ket. Yaxshi. Ketaman. Ketaman. Seni ortiq ko'rishni istamayman. Meni tinch qo'y. Xizmatdaman. Bo'shaganingdan keyin Sharqiy bozorda ko'rishamiz. Tushunarli.
meniki. Meni tillam. Voy, rostdan ham tilli ekan. Rostdan ham tilli ekan. Zat-ı alileri taşrif buyurdular. Otacığım. Geçtişimce Lanfo krallıgiden şahzada oton yetip gelipti. Yarım yıl oldun. Lanfo şahzadası soçu bölüp gelmegen miydi? O Lanfo krallıginin küçük oğlu yedi. Topşmaklığına cevabını topolmay... Qanchadan qancha shahzodalar o'lib ketishdi. Bironta ham imkoniyatni qo'ldan chiqarmayman. Butun boshli imperiyani oyoqqa turg'azganman. Odamlarni dunyoning barcha burchaklariga jo'natdim. Seni bu tavqillanatdan xalos etadigan odamni albatta topaman. Qayerdan olding? Yerdan topib oldim. Hazillash bas qil. Bor boylikni qabrga olib ketib bo'lmaydi. Qo'yar. Ajoyib. Qo'y, tashvishlanma. Lüver, o'zgalarning pulini ishlatib bo'lmaydi. Tushunarlimi? Yo'q. Lüver, shoshma. Boshqa unday qilmayman deb so'z bersang, senga soch to'g'nag'ich olib beraman. Yarashdimi? Ha. Ko'rishingiz mumkin. Lanfu mamlakati shahzodasi katta mahoratga ega. U uchta topishmoqni topib, albatta qudratli xonga kuyov bo'ladi. Bir umrlik imkoniyat. Yuzga bir, yuzga bir. Oruq tuya. Ana juda iste'dodli va aqlli zo'r nishon kerakdi. Shahzoda, o'ton shumi? Ko'rinishdan chakka emas. Undan ko'ra xanjari menga ko'proq yoqdi. Xanjarimni qaytar. To'xta. Thank you.
sal qoldi. Kokos, tuzukmisan? Xanjarimni qaytaring. U seniki ekanini qanday isbotlaysan? Menga ber. Açagawa. Qinni bering. Bu sizniki. Lüer. Gola. Bu yoqqa ke. Lüer xonimni sharofati bilan u topildi. Lüer xonim sevgilimi? Unday emas, singlim bo'ladi. Hoy! Kim singling? Bir-birimizga o'xshaymizmi? Ketdik. Kokus, bu yerlikka o'xshamaysan. Asli qayerlisan? Oilan qayerda? Hech birlarini eslolmayman. Ustozim bu yerga olib kelganida juda yosh bo'lganman. Bu yer unchalik ham yomon emas ekan. Qara, juda gavjum va boy mamlakat. Bu hali hammasi emas. Bundan zo'rni ko'rmading. Bu yer jimjit ekanmi? Bayram olovini tayyorlaydigan ustalar kechasi dam olishadi. Mushak tayyorlash siri Malika Turandotni sarbosiga qo'shib beriladi. Omad daraxtiku. Nima meni duo qilyapsanmi? Shunaqa desa ham bo'ladi. Eshitishimcha har safar topishmoq-topish marosimi oldida nomzod Malika bilan uchrashish imkoniyatiga ega bo'lar ekan. To'g'ri. Tachindan ham go'zalmi? Juda chiroyli. Uni ko'rganmisan? Falak menga bir marta imkoniyat bergandi. Nima uni sevib qolganmisan? Afsuski biz turli olam odamlarimiz. U kim bo'ladi? Senga o'xshab Turandotga oshiq bo'lib qolgandi. Ammo yil boshida halok bo'ldi. Agar istasang, aka-uka tutaramiz. Yaxshi. Mehribon quyosh odamlarga nurini sochmoqda. Bugun ilohiy haqiqat oshkor bo'ladigan kun. Zotoliyalari. Marosimda ishtirok etish uchun hayotim tikilgan ekan, malikaga alohida iltimosim bor. Butun dunyo malika Turandot tug'ma go'zal deya ta'riflaydi. Bunga o'zim ishonch hosil qilmoqchiman. Bu olamni armonsiz tark etishni istayman. Marhamat. U kim yodingda? Seni qo'lingda jon taslim qilgan begunohlardan biri edi. Marosim oldidan u o'z ixtiyori bilan hayotini xavf ostiga qo'ydi.
Bunda o'zgalarni ayblamam. Agar to'g'ri javobni topsang, hammasi tugaydi. Zoda o'ton, hurmatli mehmonimiz sifatida kelib, makkor qotil bo'lib chiqding. Gunohingni kechirib bo'lmaydi, lekin 3 ta topishmoqni topgudek bo'lsang, istisno tariqasida seni af etaman. Agar aksi bo'lsa, bittadan barcha gunohlaring uchun jazolanasan. Tushundingmi? Jim bo'l. Agar qo'lingdan kelsa, hoziroq o'ldirib qo'y. Yashash uchun imkoniyat ber, sen esa voz kechyapsan. Qilyapsan. Ruxsat bering. Uning o'rniga men javob beray. Shoshmanglar. Topishmoq javobini topishimga ruxsat bering. Tarbiyasiz, hoziroq uni yo'qoting. Topishmoq javobini topishni istayman. Ko'kko'z, bu sening ishing emas. Umringni bekorga uval qilma. Shoshmanglar. Qani aytchi, nega bunday qilyapsan? Chunki biz shahzoda bilan aka-uka tutinib, nomus va dardni baham ko'rishga va'dalashganmiz. Hayot va o'limni ham. Esingda deyman, unday qilma. Yuver. Endi yo'q. Agar uka bo'lsa, demak, bir oila a'zosi hisoblanadi. Topishmoq javobini topishga imkon bering. To'g'ri, aka-ukalar bir-biriga yordam berish kerak. Qo'yib yuboring. Ammo boshdan judo bo'lish mumkin. Buni nimasi yaxshi? Ko'k ko'z yigitga imkon bering. Yuver, shuni istayotgan ekan, qo'yaver, topsin. Jiddi bo'ldingmi? Olishni istayapsanmi? Ruxsat bering, topishmoqni topsin. Tentaklar. Topishmoqni topishiga ruxsat bering. Ko'kko'z, bu qaroringni oqibatini o'ylayapsanmi? Yutqatsam, har qanday jazoga tayyorman. Oyga qarab intilyapsan, demak bu sensan. Nega ko'zimga tanish ko'rinyapti dedim-a? Yaxshi. Ustozining hurmati, istagan narsangni beraman. Xon, agarda shahzoda Utonni mehribon ukasi topishmoq javobini topa olmasa, uni birgalikda olovda kuydiramiz. Juda soz, odamlarning iltimosini inobatga olib, senga imkoniyat beramiz. Malika topishmoqni aytib bo'lishi bilan olovli soat yonadi. Agar javobni topsang, bayram mushagi xabar sifatida porlaydi. Agarda o'z vaqtida javobini topolmasang, qatl joyiga yo'l olasan. Saroy qo'riqchisi bo'lding. Bergan va'damni ustidan chiqdim. Kelmasliging kerak edi. Kelishim kerak edi. Voz kechishim uchun hali kechmas. Otamga tushuntiraman. Yo'q. Borgan sari aqldan ozishingni ko'rishni istamayman. Bu so'nggi imkoniyatim. Seniki ham. Ko'kko'z. Menga omad tila. Yorug' olamdagi barcha narsalar ichida nima zulmatda tug'ilib, tongda o'ladi. Bo'lam. Men bilan yur. Siz kimsiz? Meni qayerga boshlayapsiz?
Yaralanıpsız. Kalafını alıp bu yerden tezde kaç. Onların yine az güne uçlap tura alalım. Yok, uçlap tura almayımız. Böyle gözüklerini şu payet geçe asırıp geldik. Şimdi bunu takayım. Yok, eğer onu takadigen bulsam hammamız tapkılarına köşeriz. Başka çaremiz yok. Hayır baby. İltimas kılaman. Tanrı beni keçirsin. Kalıp. Tak bolin. Bu son imkoniyatımız. Yok. Asli media nokta net saytidan yuklab olindi. Asli media nokta net tasx video portal. Narget. Do'stim, ko'ra olmayapman. Vaqt bo'ldi. Javobing bormi? U yutqazdi. Men ularni ko'rdim. Avval ham u yerda bo'lganman. Qatl qilishga tayyorlaning. Ota, ota, uni qutqaring, ota. Ota, iltimos. Yo'q, olamdagi barcha narsalar ichida nima zulmatda tug'ilib, tongda o'ladi. O'g'lim, ustozing bilan ketishing kerak. Oyi, men ketmayman. Oyi, yo'q. Ketishing kerak. Bizning yagona umidimizsan. Sen albatta yashashing kerak. Umid. Bu umid. Men tushundim. Menda javob bor. Bu umid. Umid? U umid dedi. Umid. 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 Vaqt bo'ldi. Javobim umid. Umid. Umid! Ota!
U topishmoqni topdi. Topdi. Chetga o'ting! Chetga o'ting! Yo'l beringlar. Yo'ldan qoching. Yo'ldan qoching. Ko'kko'zga yo'l bering. Yo'q, bizning qahramonga, Luya. Qahramonimiz barcha topishmoqlar javobini topgudek bo'lsa, u Turandotga uylanadi. Shunda xonni kuyov bo'ladi. Sen ham malika bo'lasan, o'shanda bizlarni unutib qo'ymassan, ha? Chetga o'ting, yo'l bering. Shuncha yil falakka nola qildim. Va nihoyat javob berishdi. Bu yigit dono ekan. Ammo kelib chiqishi biroz g'alati. Uning nasl-nasabi meni qiziqtirmaydi. Nasl-nasabi yo'q. Yana ham yaxshi. Uni bosh knyaz etib saylayman. Qolgan knyazlardan yuqori turadi. Nima deb o'ylaysan? Qudratli xon, mutlaqo haqsiz. Ta'zim etishga ruxsat bering. General, yaxshilab eshit. Bu yigit ertaga topishmoq javobini topadimi yo'qmi? Osmonga hech qanaqa mushak otilmasin. Ustoz, uxlamayapsizmi? Tepalikning narigi tarafidagi so'qmoq yo'lini bilasanmi? Shaharga olib chiqadigan yo'lmi? Ket. Ustoz, ertaga seni bosh kesilgan holda ko'rishni istamayman. Balki omadim unchalik fojiali bo'lmas. Ilk bor o'sha bilak uzuklarni ko'rganimda g'alati tuyg'uni his qildim. Go'yo ularni avvalam ko'rgandek. Jim bo'l. Uchala topishmoqqa javob topgan taqdiringda ham unga uylana olmaysan. Nega? Aslida kimligingni bilasanmi? Kimman? Sen. Yaxshi. Yo'q, hammamiz birga ketamiz. Lawyer ham. Bu shaharni tark etamiz. Yo'q. Uni qutqarishni istayman. Hatto o'lsam ham uni qutqaraman. Ayolni go'zallashtiradi. Erkakni bezovda qiladi. Ayol va erkak o'lganida sovuq muzga aylanadi. Yur! Ketdik! Bo'la qol! Yashashing kerak. Bu so'nggi umidimiz. Bora qol. Ketmayman oyi. Bora qol. Ketinglar. Oh.
Kokkos. Seni mingta bo'laklarga bo'lib qatl etish buyurildi. Birinchi bo'lak. Samo sharafi uchun. Ayolni go'zallashtiradi. Kokos. Erkakni bezovta qiladi. Ikkinchi bo'lak. Yer sharafi uchun. Ayol va erkak o'lganida sovuq muzga aylanadi. Qon. Dada! Bu qon. Javobim qon. Bo'la qoling, mushaklar, bo'la qoling. Javob noto'g'ri, davom eting. Uchinchi bo'lak ajdodlar sharafiga, bor yuraging bilan kes, tezroq. Shoshmanglar. Yong'oqchilik bo'lyapti. Mushaklar nam tortib qolgan bo'lsa kerak. Kelishini bilardim, katta aka. Anchadan beri seni kutayotgandim. Lüver, bu yerden ket. Ketmeyim ahın. Ehtiyat bol. Ota, tezroq uni qutqaring. Hamma joydan qimirlamasin. Aks holda uni o'ldirma. Uni qo'yib yubor. Senga men kerakman. Kokos. U to'g'ri javob aytdi. Hey, tuzukmisan? Kokos. Mana bu damlamani ichib ol. Meni haqiqiy ismim Kalaf. To'g'rimi? Ota-onam qirol va qirolicha bo'lgan. To'g'rimi? Ikkovi ham o'lgan. Siz meni qutqargansiz. To'g'rimi? Ustoz. Va nihoyat esladim. Bolani nasl nasabini bildingizmi? O'zi ham kimligini bilmaydi. Bunga jiddiy yondosh. Bugun ko'rmadim, odamlar uning tomonida. Tashvishlanmang. Uni menga qo'yib bering. Aytgancha qo'mondon. Mana siz so'ragan narsa.
Anca vaqt o'tdi. Nega odamdan darak yo'q? Ortimizdan quvlab kelishyapti. Bola qol. Cho, bola qol. Cho. Olg'a. Olg'a, bola qol. Cho. Olg'a. Cho. Yok, çekinemez. Kettik. Ço. Unga shikast yetkazmang. Qochinglar. Kokos. Qayerga ketyapsan? Sen ishing emas. Bergan va'dangni buzyapsanmi? Va'da do'stlarga beriladi. Biz esa do'st emasmiz. Unday bo'lsa nega topishmoqlarni topding? Bundan qattiq afsusdaman. Zot oliyalari. Ko'p gapirmay. Birinchi bo'lib hujum qil. Yaxshi. Agar meni mag'lub etsang, unda qo'yib yuboraman. Tirik holda ham, o'lik holda ham meni ushlab tura olmaysan. Jisming ozod bo'lsa-da ruhing bandi bo'lib qolaveradi. Muzni parchalaysan. Ammo evaziga yana sovuq havo olasan. Javobini ayt. Ayt. Sen jarohatlashni istamayman. Menga javob kerak. Menga javob ber. Kechir. Men bunday qila olmayman. Nima uchun? Bu sening tavqilanating. Muzdan sovuq ayol. Tu. Ran. Dot. Ahvolingiz yaxshimi?
Mayda gullar bor. Ular ham ko'm-ko'k. Bo'ta ko'z deyishadi. Ko'p gullar. Bo'ta ko'z. Bo'lishi mumkin emas. Ko'ksidan og'ir jarohatlangan, juda ham og'ir. Nima bu olamni tark etdimi? Qirolim, mo'jiza shundaki, bu odamning tana a'zolari joyidan almashib qolgan, yuragi o'ng tomonda. Shu bois, qancha ko'p qon yo'qotmasin, hayoti xavf ostida emas. Unga qirollik malhamidan berdim. Tez orada tuzalib, hech nima ko'rmagandek bo'lib ketadi. Qudratli xon. Tor o'rningdan. Ota. Ahvoli yaxshimi? Ha, albatta. Bu yerda bo'lsang, yana ham yaxshi bo'lardi. Bu yerda nima qilyapsiz? Men bilan yuring. Tashqarida sayr qilib kelamiz. Ortimdan yuring. Hey qiz, biz bilan yur. Bo'la qol. Bog'imda juda chiroyli gullar ko'p. Ko'k ko'z. Ko'zlaring xuddi osmon kabi ko'm-ko'k ekan. Ahvoling yaxshimi? Ko'k ko'z. Seningcha menga ism qo'yish kerak emasmi? Nima isming ko'k ko'z emasmi? Mening haqiqiy ismim. Nima, ota-ona shunday atashmaganmi? Aslo. Ha. Bu muhimmi? Otam mayda jinoyatlar sodir etganlarni afv etishga buyruq berdi. Soliq va o'lponlarni bekor qildi. Imperiya va Lamfu yarashi sulhini tuzishdi. Buning uchun dehqonlar va butun mamlakat sendan minnatdor. Menga bularning aloqasi yo'q. Seni uchta topishmog'ingga javob topgan ekanman. Endi sen meni birgina topishmog'imga javob top. Men ismim nima? Men kimman? Menimcha bu adolatdan. Ertaga 17 yoshga to'laman. Otam biz uchun unashtiruv kechasini uyushtirmoqchi. Demak, ungacha javob topishing kerak. Kimga turmushga chiqmoqchisan? So'z beraman. Mag'lub bo'lsang-chi? To'yni bekor qilaman. Senga qo'limni ham tekizmayman. Nima? Oltin muhr va men bergan kitobni qaytarib berdimi? Uning aytishicha, malika uning haqiqiy ismini topolmasa, unga uylana olmas ekan va hech nima uni to'xtatib qola olmasmish. Buni u hal qilmaydi. Bo'la qol. Bo'la qol. Qimmatbaho mukofot e'lon qiling. Erta bo'lmasdan uni aslida kim ekanligini aniqlang. Ikkala bo'lakni bir qilib, yengilmas, qudratli kuchga ega bo'lasiz. Yeah.
Bilek yüzük egesinden taşkara, fakat siz yengilmez, kudret egesisiz. Komandan, biz bunu deledik. Ben hayat oşa. Sen haddan ziyat kop narsanı bilesin. 10,000 mukofot puli. Kokos. Kokos. Men kokos emasman. Meni ismim bor. Men ka O'zingga kel. Singling Lyuerman. Sen meni akam Kokossan. To'g'ri aytasan, Lyuer singlim. Yura qol, bu yerdan ketishimiz kerak. Ammo qayoqqa? Seni ismingni ahamiyati yo'q bu yerlarda. Nega ekan? Ismim ularni tashvishga solishi kerak. Chunki ular vahshiylik qilishganini bilishadi. Agarda kimligini bilib qolishsa, shu zahoti o'ldirishadi. Yo'q. Men uni tavqi la'natdan qutqardim. Bu muhabbat o'rnini nafratga o'zgartiradi deb o'ylamayman. Yuraging uni qo'yib yuborishni istamayaptimi? Yo'q. Ammo negaligini bilmayman. Chindan ham Malikani qattiq sevasanmi? Bu sevgi emas, nafrat. Hammasi boshidan xato edi. Nega yig'layapsan? Lyuer, yig'lama. Menga tabassuming yoqadi. G'irtetdiksan. Sen aybdor emassan. Aybdorman. Ammo men shu xatoni qilmoqchiman. Hech nimani tushunmaysan. Tushunaman. Nimani o'ylayotganingni bilaman. Ammo men kechir. Kechirim so'rama. Men ham nimani o'ylayotganingni bilaman. Ketishim kerak. Shu yerda kuting. Nega ostonada turibsan? Ichkariga kir. Bezovta qilganim uchun kechir aka. Ammo men majburman. Bugun biroz tashvishli kun bo'ldi. Anchadan beri kelmoqchi bo'lib yurganding. Qachondir kimdir qonunni buzsa, men istisno qilmayman. Hatto ustozim bir bo'lsa ham. Ustozimiz seni ahmoqona shafqatsizliging sabab haydab yuborgan. Sen bilan gaplashadigan gapimiz yo'q. Bu kokos qayerdan keldi? Bu seni ishing emas. Demak, sen uzoq safarga otlanding. Afsuski, senga ketish mumkin emas. Yengilmaslik qudratiga ega bo'libsanmi? Ozginagina.
Zadoliyalari, Lyuer shu yerda. Lyuer. Kokkos haqida bilishingiz kerak bo'lgan ba'zi narsalar bor. Zadoliyalari. Yordam bering. Yeterlice kuttum. Olup geti. Tohtay. Zat aliyeler. Endi sizde uçta bilek yüzük kudreti yok. Bolecek elinizin kutkarış için nimengiz kaldı. Onu koy bir bar. Bo'lmaydi. Bu odam mamlakatini vayron qilganimiz sabab bizni yomon ko'radi. Qo'yib yuborishimizga otangiz rozi bo'lmaydi deb o'ylayman. To'g'ri, mana men topgan dalil. Malvi qirolligi nishoni. Otam bilan o'zim gaplashaman. U menga katta marhamat ko'rsatdi. Bu har qanday nafratni yenga oladi. Yo'q. Sizlar ota-onamni o'ldirdingiz. Bu nafratni aslo so'ndirib bo'lmas. Eshitdingiz mi? U sizni marhamatingizdan qabul qilmaydi. Bunday so'zlar uchun uni hoziroq qatl qilishim mumkin. Qirolga esa keyin hisob beramiz. To'xtang. Agar uning hayotini asrab qolsang, har qanday shartingga ko'naman. Shart? Qo'mondonga turmushga chiqing. Zot oliyalari baribir ko'k ko'zga turmushga chiqa olmaydi. Unashtiruv ziyofati ertangiga belgilangan. Qudratli xonga kutilmagan sovg'a bo'lardi. Agar malika ertaga qirol va xalq oldida menga turmushga chiqishga rozi bo'lsa, men xonga hisobot berib, ko'k ko'zni qo'yib yuboraman. Turandot meni deb bu yaramasga turmushga chiqma. Zot oliyalari bir qarorga keldingizmi? Agar unga zarar yetkazgudek bo'lsang, uni diqqat bilan kuzatishadi. Yaxshisi malikam sizga hech qanday xatti-harakat qilmaslikni maslahat beraman. Menga ber. Ozg'in tuya. Barcha mahsulotlar yetib keldi. Biroq xabar bormi? Mushaklar ustasini aytishcha, bu porixlarga bo'yin yordamchisi tomonidan buyurtma berilgan va saroyga jo'natilgan. Ularni ortidan boramiz. Ketdik. Olg'a, olg'a. Udramaylar. Kokus. Sizlarni unashtiruv kuni bilan muborakbod etish uchun bu ziyofatga nimalar tayyorlab qo'ygandim, ha? Ammo sen... Ha, sen... Dushmanimning zurriyodi ekansan. Malikani qutqarganing uchun seni ozod qilaman. Bizda qonli adovat bor. Qo'lingga tushgan ekanman. Men istaganingcha qiynoqqa solib o'ldirishing mumkin. Hurmatsizlik. Zot oliylar senga bag'rikenglik qilyapti. Qanday qilib noshukur bo'lishing mumkin? O'lishni istayapsan. Eng og'riqli jazoni tashkillashtirib berishim mumkin. Chindan ham dushmanim bo'lsang, bu holda nega qizimni qutqarding? Ularni bari xonni ishonchiga kirib olish va qasosini amalga oshirish uchun o'ylab topilgandan irrang. O'g'ri o'g'rini tuting deb qichqiryaptimi? E'lon qilinmagan urushni boshlab,
Malviyaga qo'shinni sen olib kirgansan. Ikki davlat o'rtasida dushmanlik urug'ini sepgansan. Barchimizni o'ldirishgani uchun Malviya tormor etildi. Bu seni uydirmalaring. Baxtimizga bizda yana bir guvoh bor. Bosh ruhoniy, seni kim bu qo'yga soldi? Bari qo'mondon bayanning ishi, zoti oliylari. Men bilganlarim shuki, Malviyada sodir etilgan qirg'in bayanning shafqatsizligi sabab amalga oshirilgan. Do'stlar, tayyormisiz? Tayyormiz. Unda nimani kutib turibmiz? Hujumga! To'xtang. Shoshmang. Qo'mondon, Qirolxon avval do'stona munosabatlarni o'rnatish kerakligini buyurdi. Agar ikki davlat o'rtasida do'stlik ishtirolarini bog'lasak, urush boshlanishi mumkin. Sanchilik nima bo'ladi? Ozmuncha yo'l bosib keldikmi? O'yin kulgi qilish vaqti keldi. To'g'ri aytyapmanmi? Ha, qo'mondon, to'g'ri aytyapti. To'g'ri aytyapti. Bu qirol buyrug'ini buzish bo'ladi. Shunday ekan, seni saltanatning maxsus elchisi deb tayinlayman. Borib Malviya bilan do'stlik sulhini tuzib kelasan. Olg'a! Malviya ogohlantirishsiz saltanat elchisini o'ldirdi va birinchi bo'lib hujum boshlab urush qoidalarini buzdi. Ular jazolanishi shart. Bayan, bosh ruhoniyning aytganlari rostmi? Albatta. Nima bo'pti? Yaramas qotil. Bu qudratli saltanat odamlarimizning hayoti va qoni evaziga bunyod bo'ldi. Bir nechta odamlarni o'ldirgan bo'lsam nima bo'pti? Jasur bayan, urush e'lon qilyapsan. Otam urushda o'lmagan edi. Xon toji hech qachon senga nasib qilmagan bo'lardi. Askarlar! Qochdik. Ko'kkus, ushla. Men kutganimdek tayyorgarlik ko'rib olibsan. Bu bayram ekan, barchangiz uchun katta sovg'a tayyorlatib qo'ygandim. Hozir portlash yuz beradi, qoching! Vahimaga tushmang. Keling, bayramni nishonlaymiz. Barchangizni nargi dunyoga ravona qilaman. Mushaklari haqiqatdan ham go'zal ekan. Men bundan ham go'zallarni yarataman. Portlagichlar qani? Menimcha ularni almashtirib qo'yishgan. Abloh! Sotqin bayan. Yaramas yolg'onchi. Qurolingni tashlab taslim bo'l.
Şunca yıl kor bo'lgan ekanman. Ota, ehtiyot bo'ling. U yengilmaslik qudratiga ega. Bu qilich sotqinni o'ldirish uchun meteoritdan yasalgan. Uni o'ldira olmasligimga ishonmayman. O'ldiraman. U men uchun sharaf. Taqdirimni ilohlar hal qilsin. Agar meni o'ldira olmasang, boshingdagi toj Malika Turandot meniki bo'ladi. Kelishdikmi? Qancha qarib qopsan? Ota! Zot olinglari! Arzıma sorunuş. Ehtiyot bol. Bu yerge. Bu yerga ham. Mana bu yerga. Bo'la qol. Ketamiz. Thank you.
Bari tükedim. Bu yok. Bu film asli media.net saytidan yuklab olindi. Asli media.net tasx video portal. Bari endi boshlanyapti. Birontangiz ham qochib qola olmaysiz. Turandot. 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 Meni kechir. Yo'q. Yaxshisi meni ko'k ko'z deb chaqir. Bu şekiller tayyorlashtir. Malikaning sarposi hisoblanadi. Uni yopinchig'imga tikib qo'yganman. Uni meni o'rnimga u sen bilan qolsin. Turandot. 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 Turandot.
Kalaf, Kral Khan'ın kol şakıdaki teklifini rad edip, öz yoludan gitti. Bu Malviya'ya yetip borgan edi ise, garbi hudud ahalisi, tinçlik ve faravonlikni ulug'lovchi ajoyib mushaklarni qanday tayyorlash sirlarini bilib olishdi. Yeah.